Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahumme la sehla illa ma ce'altehu sehlen ve ente tec'alul hazna iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Aziz kadirdan biraderler, bazı münasebetler için kısqaraq sizler bilen didarlaştıklarını maksat kıldık. Avvala Toshkent vilayeti baş imam hatibi Hayrullah Domla Rahimahullah'a Haq Subhanahu ve Teala özü güzel çırali muamala kılsın. Kılgen yaxşı hayriye işlerini özlerine hamroh kılsın. Dünyada Allah Subhanahu ve Teala'nı tanıp unga bo'lgan ibodatda sobit qadam bo'lib va xalqqa xaloyiqqa din ta'limini o'rgatib hayot kechirdilar. Haq subhanahu va taolo bu zotlarni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Ortlaridan qolgan musibat zadalarga Haq subhanahu va taolo o'zi sabru jamil qilgan sabrlarimizga ulkan ajrlar bersin. Yana bir munosabat ko'p to'planib yig'ilib qoldi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni qalblarimizdagi ixlosni, iymonga bo'lgan rashk, hamiyatni o'zi ziyoda qilsin. Xo'p. Bir ayol kishi masjidlarga borish, juma kunida yosh bolalarni, maktab o'quvchilarini maktabga borish masalasida ovozli xabar tarqalib ketdi. O'sha masjidga borgan bolani keyin qaytara olmaysiz. Siz pedagogsiz. Pedagog odam odamlarni masjidga bordirmasligi kerak degan tondagi gap. Bu gap o'sha ayolning shaxsiy tushunchasi ekan. Islamofob ayol ekan, ya'ni islom deganda tutqona tutib qoladigan, og'iz burniga uchuq tashib ketadigan shunaqa odamlar bor. Oynaga qarashga xijolat qiladigan odamlar. Nimaga? Yust aft angori pachaga chiqib bo'lgan odamlar. Oynaga qarasa basharasi qiyshiqligi ma'lum bo'lib qoladi. Basharasi qiyshiq odam oynaga tikilsa oynadan o'pkalanadi. Musulmonlarga shunaqa nafrati, musulmonlarga nisbatan shunga o'xshagan tushunchasi bor odamlar, demak, oramizda yo'q emas. Lekin biz musulmonlar doim o'sha suhbatlarni ostida musulmon aka-ukalarimiz, opa-singillarimizni ya'ni keskin haqoratomiz, biroz madaniyatdan pastga tushgan suhbatlarini, e'tiroz munosabatlarini ko'rdim. Ularni qoralamayman o'zi aslida. Ha, diniga rashki bor odam shunga o'xshagan g'ayrat qiladi. Lekin birodarlar, biz musulmonlar bugungi kunda atrofimizda payt poylab o'tirgan mana shunaqangi odamlar borligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Ha, ular bor. Ular harakatdan to'xtagani yo'q. Ular shunaqaga shunga o'xshagan provokativ, fitna qo'zg'ovchi gaplarni tarqatib, orqasidan musulmonlarni g'alayonga keltirib va atrofidagilarga mana ko'rdinglarmi musulmonlarning ahvolini? Ha, bular mana shunaqa odamlar degan o'yinni o'ynashni reja qilishadi. O'ta sodda o'yin, o'ta primitiv, past saviyadagi o'yin, lekin mana shu past saviyadagi o'yinga biz tushib qolmasligimiz kerak. U ayol haqida keyin vijdonda yaxshi millati, vatani, dini, yurtini yaxshi ko'radigan odamlar chiqib, uni shunaqangi safsatavoz ekanligini, uni gapi e'tiborsiz ekanligini aytishdi. Lekin meni bir e'tiborimni tortgan narsa Nodirbek Fayzullayev degan odam. Bu deputat ekan. Qayerdan deputat? Xalq deputatlaridan ekan. Vobkent tuman kengashi deputati Nodirbek Fayzullayev. Bu odam o'sha g'ijduvonlik ta'lim mudirasiga tegishli deb iddao qilinayotgan audioga munosabat deb post qo'yibdi. Avvalroq buni ba'zi postlarini ko'rgan edim. Ya'ni chekka-chekka qishloqlarga borib, ta'lim sistemasini o'rganayotganligi, ta'limga e'tibor qaratish kerakligi haqidagi harakatlari tahsinga loyiq. Ha, ta'limga e'tibor qaratish kerak.
Lekin ta'limga e'tibor qaratyapmanman. Endi xohlagan gapimni gapirishga haqliman degan tushunchasi noto'g'ri. Kimsiz siz din haqida o'zingizni radikal, dahriyona, ateistik qarashlaringizni ommalashtirishga kim huquq berdi sizga? Nodirbek Fayzullayev. Yo sizni ham sobiq deputatlardan ilhomlangan nimangizdir bormi? Kimsiz siz? Ta'lim haqida harakatlaringizni o'zi bilan shug'ullaning. Va ta'lim harakatiga harakatlaringizni odamlarga minnat qilib, ta'na qilib, qancha pul topsam hajga bormayman, faqat shunga sarflayman degan siyosiy urunishlaringizga erk bermang. Ha, biz diniy davlatda yashamayapmiz-u, lekin dinni taqiqlagan davlatda ham yashamayapmiz. Bu mamlakatda 95% musulmonlar e'tiqod erkinligi huquqidan foydalanib, o'zlarini musulmon va dinlariga amal qilishlik uchun harakat qilayotgan xalq bor. Bu xalqning ro'barosiga chiqib, uning muqaddas tushunchalarini oyoq ostiga olishga mutlaqo haqqingiz yo'q, Nodirbek Fayzullayev. Mutlaqo haqqingiz yo'q. Ta'lim bo'yicha shug'ullanayotgan bo'lsangiz, ko'zingizni qisib, ta'lim bo'yicha shug'ullanavering. Dinsizni katta xolayingizni o'yinchog'i emas, qo'lingizga berib qo'ysa, o'ynab-o'ynab tupurib tashlab oladigan. Munosabatda yozyapti. Qaranglar. Afg'on bolalari dunyoviy ilmni olishni qanchalar istashadi. Nimaga birdan afg'on bolalari deb gap boshlayapsiz? U bechora afg'on bolalarida nima aybi bor? Afg'on bolalari terroristlar, radikallar sifatida talqin qilina-qilina SSR paytida sizni havas qilayotgan tuzumingiz meros qoldirgan tushuncha bu. Dahriy tuzumning meros qoldirgan tushunchasi bu. Bu tushunchangiz bilan afg'on bolalari deyishdan oldin o'sha afg'on bolalarini ta'limdan mosuvo bo'lib qolishligiga sabab bo'lgan sizni qo'shtirnoq ichidagi dodalaringizni aybini oldin e'tirof qilish kerak. Dahriylar bu ahvolga soldi. 30 yil, 40 yildan beri rus tuzumi 30 yil atrofida Afg'onni istilo qildi. Jang qilib bosib olishga harakat qildi. O'zini millatini himoya qilgan millatni terrorist deb boshqa xalqlarga agitatsiya qildi. Bu agitatsiyaning zahari virusi sizning miyangizda qolib ketgan. Nodirbek Fayzullayev. Miyangizda bu axlat qolib ketgan. U axlatni boshqalarda ham bor deb o'ylamang. Boshqa odamlar siyosiy vaziyatni ham ko'rib turibdi, ijtimoiy, iqtisodiy, geosiyosiy vaziyatni ham ko'rib turibdi va siz singari fikrlashlik o'ta pastkash fikr ekanligini ko'pchilik yaxshi biladi. O'zingizni pastkash fikrlaringizni boshqa odamlarga ta'na bilan singdirishga harakat qilmang. Din bu shaxsiy e'tiqod, aslo mullaning qolipi emas. Ayni ateistlarni gapi. Ateistlarni tushunchasidagi gap. Din qanaqasiga shaxsiy e'tiqod bo'ladi? Qanaqasiga? Dinni qabul qilish shaxsiy e'tiqod bo'ladi. Lekin din shaxsiy e'tiqod bo'lmaydi. Din butun bir millatni, xalqni muqaddas deb tushungan tushunchasi u. Uni qabul qilishlik shaxsiy e'tiqod. Siz qabul qilmasangiz shaxsiy e'tiqodingiz, xohlasangiz buqaga sig'ining, xohlasangiz chuvalchanga sig'ining, xohlasangiz maymunga sig'ining. Sizda shaxsiy e'tiqod to'ppa-to'g'ri. Lekin din bizni muqaddas tushunchamiz, ya'ni biz uni muqaddas deb bilgan tushuncha bu. Shaxsiy e'tiqod. Nima degani shaxsiy e'tiqod degani? Dinni qabul qilishlik shaxsiy e'tiqod. Lekin din shaxsiy e'tiqod bo'lmaydi. Aslo mullaning qolipi emas. Mana shu jumlaga e'tibor beringlar. Aslo mullaning qolipi emas. Ya'ni mullalar aytgan gap din bo'lmaydi. Xohlagan gapimizni gapiraveramiz, din bu shaxsiy tushuncha. Men ham xohlaganimni gapiraman demoqchi. Xuddi shu gapni salafiylar ham aytadi, xuddi mana shu gapni hizbiylar ham aytadi. Xuddi mana shu gapni
Nodirbek Fayzullayev kabi Vobkentdan deputat bo'lib olgan bir bola ham aytyapti. Tushunchalar dahriy tushunchalar. Nima bog'lab turadi bu uchta toifani bir-biriga? Nima bog'lab turadi? Yana bor. Dahriylar ham shu gapni gapiradi, sunnat inkorchilari ham shu gapni gapiradi. Bularni bog'lab turgan qizil chiziq nima? Ha, siyosat. Bular hammasi siyosatdan iqtidor xohlagan, iqtidor ta'ma qilgan, bir davlatni qo'liga kiritish uchun harakat qilayotgan ta'magir sharlatanlar bular hammasi. Salafiy tushunchani targ'ib qilayotgani ham shu. Hizbiylarni tashkiloti ham shu. Dahriylar ham shu. Sunnat inkorchilari ham shu. Ben sizlarga mana shu qizil nuqtani birlashtirib berishlik uchun bu misolni keltiryapman. Na tarixni, na matematikani, na fizikani, na ximiyani, na biologiyani, na geografiyani bilmaydigan mulla mening bolamga nimani o'rgatadi? Sizning bolangizga nimani o'rgatishligini bilmadim u? Mulla hech narsani bilmaydi degan safsatangizni yig'ishtiring. Masalan, men o'zimni mulla, katta olim demayman. O'sha mullalarni hurmat qiladigan, mullalarni millat ichidagi eng iqtidorli, ziyoli inson deb biladigan insonman. Chiqing, xohlasangiz matematikadan, xohlasangiz tarixdan, xohlasangiz biologiyadan, xohlasangiz ximiyadan, xohlasangiz antropologiyadan, xohlasangiz arxeologiyadan siz bilan gaplashamiz. Kuchingiz, duxingiz yetadimi? Tarixdan qanaqa bilimingiz bor, matematikadan qanaqa tushunchangiz bor, keling gaplashamiz. Aniq mana hozirdan aytaman, makmakak bo'lib qolasiz. Bu masalalarda oturup to'g'ridan to'g'ri mulohaza, munozara bahs qilaman desangiz. Orqadan turib olib mullalar hech narsa bilmaydi deyishlik sizni bobolaringiz, ya'ni o'zini maymundan tarqaganmiz degan ajdodlaringiz qo'shtirno ichida. O'shalarni fikr tushunchasi u. Ularni hozir bu musulmon xalqimizni ichida yana qaytadan sasitishga haqqingiz yo'q sizni. Nodirbek Fayzullayev. Bu mullalar maktabda qanday o'qiganini, ularning oldingi odob axloqini biror kishi nazoratga oladimi? Ha, sen olmoqchisan shuni nazoratga. Nazoratga 70 yil olding. Nima qilding? Nodir Fayzullayev. Nazoratga oldi seni bobolaring. Nima taqdim qildilaring xalqqa? Bu millatga nimani bera oldilaring? Tamomiyla manqurtlashtirib, bu millatni tamomiyla boshqa tizimlarga, boshqa sistemalarga qaram qilishlik uchun xizmat qildilaring. Millatni ma'naviyati, tarixi, tili, harfi, madaniyati, an'anasini rasvo qildilaring, sallarni bobolaring, mulla mulla deb haqorat qilib. Hali maysarani ishini ishladi. Hozir shu maysarani ishini misol qilib musulmonlarga misol keltirayotgan ahli ilmlarini gapini olmaslik uchun maysarani misol keltirayotgan kallasi arendada odamlar bor. Dinni mi? Qay darajada? Dinni ham nazoratga olish kerak? Qay darajada? Balki bolajonlar uchun masjidda alohida xona yoki bo'lim ajratarmiz. Kinoyani qarang. Bolalar uchun alohida bo'lim ajratilmaydi masjidda. Bolalar orqa safning orqasida, ayollardan oldingi safda, balog'at ketganlardan keyingi safda namozda turadi. Namozini o'qiydi, suhbatni eshitadi. Tushunganini qabul qiladi, tushunmaganini kattalardan o'zlashtiradi, so'raydi, dinini, axloqini, odobini, millatini, nomus, hamiyatni o'rganadi. Nimaga ishora qilyapti bu? Ishorasini davomida aytyapti. Ba'zi bir mullalarning bachchavozligidan ham qanday asrash mumkinligini ham o'ylab ko'ringlar. Jumla tuzmay o'l. Ham degan ikkita gap bo'lmaydi bitta jumlada. Bu bir, ikkinchidan mullalarni bachchavoz deb nomlashdan nima siyosat maqsad qilyapsiz? Nodirbek Fayzullayev, bu gapingiz bilan sizni ham sharafsiz, benomus, bachchavoz deyishga haqqim bo'ladimi men endi? Isbotsiz gapiryapsiz ya'ni. Eshitilgan kimdandir gapirgan gaplarni gapiryapsiz. Shu gapni sizga kommentariyalarda kimdir savol bersa, yaqinda Turkiyada bittasi qo'lga tushdi deyapsiz. Turkiyada qo'lga tushgan odam bachchavozlik bilan emas, pedofiliya bilan qo'lga tushdi. U mulla emas u.
O mullemez o. Bütün ahli ilimler, mulleler onge raddiye verip yürgen. Bu şarlatan samazvanis deb yürüşgen. Uşa kolga çüştü, cevabını beri yaptı hazır. Demek ki mavzularını suistimal kılıyapsız. Bilemem bu mavzularını kayırdan oluyapsız. Kemalıdın yoldaşka okşagen, uzunun namusunu, milletini, anasını satadigen adamlar bilen hamtavak ikerligizi bilemem. Yok ki kimdir sizi, kaysdır mülle, bacavazlık kılıp namusizgi tekdi mi sizi? Aynı uşa işinin güvahı mısınız siz? Bir dakika çıkıp bakır çakır kılasız. Adamlarını, Müslümanlarını, hamiyyetine, dinini, mukaddes düşüncelerine til uzatasız. Yine bir cayda eti yaptı. Ahirge 30 yıllık balalar bugün ata ana buldular. Şu 30 yıllık dini tarihimizge bir nazar taşlap göreyin. Nimeler taptik ve nimeler yokattik. Köp narsa taptik. Millet özünün akidesini, ananasını, dinige nispeten, dini talim vergen, talimatge asaslanıp milletini yaxşı görüşünü örgendi. Aksar halk ulamalarına ergeşişini örgendi. Aksar millet bu yurtni fidakarları aynen imanlı insanlar buluşluğunu düşündü. Aksar mana şu 30 yıllık biraz tazyiq, biraz senzura asasıda bolsa da dinini örgeniş akıbeti de bugünkü günde din öte muhum ahamiyet kasb qilishligi, bu milletke muhaddisler kerakligi, akide borasidagi mutaxassislar, fiqh borasida mutaxassislar kerakligini bilgan bugungi kunning siyosati, madrasalar, oliy ta'limlar, hadis markazlari, Imom Maturidiy markazlari, Imom Marg'iloniy markazlarini ochyapti, siyosat buni tushungani uchun. Lekin Nodir Fayziyev, senga o'xshagan sharlatanlar bu millatni ichidagi musulmonlarning rivojlanish ehtimoli halkın içi de obro itibarıdan menfaat alalmaganing uçun buna ka şarlatallik kılıyıp sallar. Sallar ki haddini bil değişlikten çerçemeyimiz. Haddini billerin. Dini diyanatka asılmelerin. Mulla bitti mulla. Senge okşagen 100 mingta o'zini oliy tabaqalik ziyoliman degan odamni yer tishlatib qo'yadi ilmiy bahsda. Yaqinda Andijonda senga o'xshagan odam bilan bahslashdim. U meditsina fanlari fan nomzodi ekan, meditsina sohasida tibbiyot fanlari nomzodi ekan. Men bilan bahslashyapti, ko'rding, jonli efirda ko'rmagan bo'lsang ko'r. Dinni ustidan kulasan mullalarni bachchavozligini isbotla chiqib. Isbotlamasang unda ayt, ha, men meni yoshligimda shunaqa bitta o'zini mullaman degan odam nomusimga tekkan, shuning uchun shunaqa deb yuribman desang aytamiz, to'g'ri tushunamiz seni. Stressing bor seni, hayotingda, yoshligingda stressing bor. Hozir kelib odamlarga buni hammaga ommalashtiryapsan. Yana bitta haqiqat bor, tarixi, bu Nodirni tarixida. Bu Nodir Ko'kaldoshda İngiliz dilden ders veriş üçün kegen. İngiliz dilden ders veriyetken paytida bir kança kovullar çürgen. Ve haydalgen Ko'kaldoshdan. Ko'kaldoshdan haydalgenligini alamini alış üçün bu gaplarını gapira yürüptü. Bunu yan bildirip koyaylik. Bunaka adamlar bunge okşagen gaplarını gapirarken tarihi de uşa boynudan ötken ihtimali var. Zarbe yegen yani. Ko'kaldoshdan haydalgen, resmi haydalgen. Demek tarihte bu, kandaydır özünü mülleman degen adamdan zarbe yegen bu. O müllemez özü, bu mülle de böyleydi ona. Mülleler. İlimli, ziyali, cemiyetini ilgar insanları. Mülleler fizikaga aralaşıp gitmeydi sen gökşegen. Mülleler kimyaga aralaşıp gitmeydi. Lekin fizika, kimyanı bilişliği tabii. Lekin mülle özünü mülleligini kılı yaptı. Kıla diyem. Sen demek ki talim sistemesine 2 kilometre peşkom yürüp koyup çıkıp alıp hemen sakırıysan, hala mullaya sakırıysan, hala musulmanlara sakırıysan,
hali hacni gapirasan, hali afg'onni gapirasan. Afg'on millati 30-40 yil ichida o'zini qahramon millat ekanligini isbotlagan. Afg'onni nomini sotib terroristik tashkilotlar uyushtirganlar afg'onni asl qahramonligiga ko'lanka tushira olmaydi. SSRni parchalanishligida afg'on mujohidlarining ya'ni erkak rujulati sabab bo'lgan. Ular SSRni afg'onni bosib olishligiga yo'l qo'yishmagan. O'lguncha qoni to'kilsa ham ularga qarshi turib bergan. Oxiri o'sha perestroyka davrida Gorbachev chiqib aytdi. Afg'ondan hamma askarlarni olib chiqib ketamiz dedi. Askarlar olib chiqib ketgan zahoti postsovet davlatlarida inqilob boshlandi. Mustaqillik biz ham bo'lamiz deb. Ha, SSRni parchalagan afg'on mujohidlari xohla tan ol, xohla tan olma. Afg'onni gapirasan. Biz ularga tashakkur aytamiz. Afg'on millatini, yurtini, yerini himoya qilgan mujohidlarga. Va shu bilan birga Afg'onning nomini sotib, IŞİD tashkilotini tuzib, terroristik aktlar uyushtirganlarni qoralaymiz. Ularni qoralarkanmiz afg'on bolalarini, afg'on millatining boshiga kelgan musibatdan o'zimizni siyosiy maqsadlarimizda foydalanmaymiz. Sanga o'xshagan pastkash emasmiz. Nodir Fayzullayev. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برادرلار bu munosabatda shu to'xtataman shomga ham yaqin bo'lib qoldi hozir ozon aytsa kerak yana qisqa bir mulohaza bor boshqa mavzu bu yaqinda bir post ko'rib qoldim 20 ga yaqin qizlar ayol qizlarni Koreya davlatiga turmushga chiqishlikka tayyorlashyapti, tayyorgarlik qilishyapti degan post ko'rdim. Til o'rgatishyapti ekan, boshqa narsa qilyapti ekan. Do'stlar, o'sha ayollarni, o'sha qizlarni Koreyaga mushrik, ateist, dahriy, xudosiz, it go'shini yeydigan bir madaniyati bor joyga turmushga chiqib ketayotgan qizlarni atrofida akalari, ukalari, yaqinlari bo'lsa Birodarlar to'xtatinglar ularni. Koreyadan ahli ilmlar, e'tiborli odamlar menga yozdi. Koreyada juda musulmonman deb ketib ularga erga tegib olgan ayollarning ahvoli juda og'ir, juda ham og'ir. Juda ayanchli vaziyatda. O'lib qolgan aksarasini yoqib yuborishyapti. Tobuti yo'q, qabri yo'q. Bittasini zo'rg'a ko'rib bilib qoldik deydi bir ahli ilm. Bilib qoldik, borib pul to'plab shuni olib musulmonlar qabristoniga ko'mib keldik. Biz ulgurmagan qancha odamlar bor, o'ladi yoqib yuboryapti ularni. Diniy diyonati boshqa bo'lgan odamlarga muslima ayolni turmushga chiqishligi harom, mutlaqo joiz emas. Mutlaqo joiz emas. Kimda kim muslima ayolni Ateistga, dahriyga, kofirga turmushga chiqishligi halol desa o'zi kofir bo'ladi. Mana shu munosabatda ham bildirib qo'yaylik. Bu ayanchli vaziyat birodarlar. O'sha qizlarimizni o'zimizni millatimizdagi erkaklar turmushga uzatishligi kerak. Ularni holatidan xabar olish kerak. Indalmasa bu narsalarni yetkazilmasa mas'uliyatsizlik yuzaga chiqadi. Biz buni inshaalloh robbil alamin mas'uliyatimizni soqit qildik, yetkazib qo'ydik. Haq subhanahu va taolo o'zi guvoh. Alloh subhanahu va taoloning huzurida bu masalalarda aytganmiding desa, ha deyish uchun aytib qo'ydik. Qabul qilmaganlar qiyomat kunida bu gaplardan keyin o'zlariga dalil topisha olmaydi. Yo isloh bo'ladilar yoki dunyoda ozgina matoda aldanib qiyomat kunida bunga og'ir javobgarlikka tortiladilar. Va ana shu javobgarlikdan ogohlantirib qo'ydim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.